Beş asır kim nazmi saroyni titratadı zanjirband bir şir Timur tığı yetmagan joyni qalam bilan oldi Alisher. Dar haqiqat Alisher Navoiy o'zining nazmi va nasri asarlari bilan butun dunyoni zabt etdi. Mir Alisher Navoiy shoir, mutafakkir, davlat arbobi, o'zbek adabiyotining buyuk simolaridan biri va faylasuf sifatida jahon ma'naviyatiga ulkan hissa qo'shgan. Alisher Navoiy 1441-yil Hirotda tug'ilib, 1501-yil shu yerda vafot etgan. Buyuk shoir Lutfiy 10-12 yoshli Alisherning Orazim yopqoch ko'zimdan sochilur har lahza yosh deb boshlangan birgina g'azaliga o'zining butun ijodini almashtirish istagini bildirgan. Navoiy 50 ming misradan ortiq she'rni yod bilgan. Alisher Navoiy turkiy tilda yozgan asarlarda Navoiy, farsidagilarda foniy taxallusini qo'llagan. Alisher Navoiy ulug' amir, podshohning eng yaqin kishisi, din va dunyo ishlarida haq va haqiqat nizomi nomli yuksak unvonlar sohibi bo'lgan. Navoiy 52 ming misralik Xamsa asarini yozishga atigi 6 oy sarflagan. Alisher Navoiy o'z ijodida 26 mingdan ortiq so'zdan foydalangan. Navoiy til, adabiyot, tarix, pandnomaga doir 31 ta mukammal asarlar yozgan. Alisher Navoiy 80 ta masjid, 52 ta rabot, 16 ta ko'prik, 4 ta madrasa, 1 ta kutubxona qurilishiga homiylik qilgan. Biz o'zbek xalqi Alisher Navoiyning avlodlarimiz. G'urbatda g'ani, shodmon bo'lmas emish. El aya shafiqu mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulg'atganday oshyon bo'lmas emish. Ko'nglim guli sarf mayli qilmas niyatayin. Sarv gul ila dani ochirmas niyatayin. Dar shoh ko'rinsa ko'zga ilmas niyatayin. Bir shoh kim ultilar topilmas niyatayin. Jondan seni ko'p sevurman ey umr aziz. Sondan seni ko'p sevurman ey umr aziz. Har neniki sevmak ortiq ondan bo'lmas. Ondan seni ko'p sevurman ey umr aziz. In the spring I put a 100. In the winter I put a 100 and Navoiy is best of Turan says something for us. If you want to achieve something you have to work today and now. Ko'nglima dardu g'am ila qon ayladi ishq. Ko'z yo'lini bu qonni ravon ayladi ishq. Har qatrasin bilmam qayon ayladi ishq. Bedil edim bo'yla azon ayladi ishq. Dünyada dost tabuda men ko'p yillar yetdim arman, biroq shin dost topmadim, o'ylagan maqsadim vayron, qaniki yaqin dost tapsam, dardim bayon qilar edim, qayg'im ham quvonishima o'rtoq bo'lar yo'qdir bir jon. Ey saqiy, kesellerga to'ltir sharabni men ishin, sharab orqali inam et, vaqti qo'shliqdi sen mag'an. Ey Navoiy, baxtim yo'q deb nolinba sen, bu dunyoda, bu dunyo jarmog'a o'xshagan 40 ming bo'lmagan bo'lmagan.